Hurmatli tinglovchi, temiryo'l transport asoslari fanining navbatdagi ma'ruzasi. Ma'ruza mavzusi temiryo'l transportining asosiy inshootlari. Ushbu mavzu doirasida quyidagi savollar ko'rib chiqiladi. Temiryo'llarda har xil muhandislik inshootlari, temiryo'llar, harakatlanuvchi tarkiblar, lokomotiv va vagon xo'jaligi inshootlari, signallashtirish, aloqa va elektr ta'minoti inshootlari, temir yo'l stantsiyalar va uzellari inshootlari. Temir yo'l transporti murakkab, ko'p tarmoqli xo'jalik bo'lib, uning tarkibiga temir yo'llar, korxonalar, administrativ xo'jalik, madaniy, maishiy va tibbiy muassasalar, ilmiy va o'quv yurtlari va maktablar kiradi. Tashish jarayonini bajarish uchun temir yo'llar, texnik jihozlar, harakat vositalari, temir yo'l inshootlari va qurilmalariga ega bo'lib, ular quyidagilardan iborat. Temir yo'llar, ularning ajratish punktlaridagi qabul jo'natish, poyezdlarni qayta tayyorlash, ular bilan boshqa jarayonlarni bajarish yo'llari. Yuklarni saqlash, ortish va tushirish qurilmalari. Temir yo'llarda poyezdlar harakati xavfsizligini ta'minlash va ishlab chiqarish jarayonlarini tezlashtirish uchun mo'ljallangan avtomatika, telemexanika, aloqa va hisoblash texnikasi qurilmalari, yo'lovchilarni chiqarish, tushirish va ularga xizmat ko'rsatish qurilmalari va inshootlari, lokomotivlar va vagonlarni ta'mirlash va moddiy ta'minot inshootlari, elektrlashtirilgan liniyalarda elektr ta'minoti qurilmalari, tortish nim stantsiyalari va kontakt tarmoqlari, suv ta'minoti qurilmalari, moddiy ta'minot qurilmalari va boshqalar. Poyezdlarni belgilangan tezlikdagi harakat bilan o'tkazish uchun temir yo'l quriladi. Temir yo'l murakkab muhandislik inshooti bo'lib, poyezdlar harakatining beto'xtovligi va xavfsizligi hamda temir yo'llarning texnik vositalaridan foydalanish samaradorligi temir yo'lning holatiga bevosita bog'liq. Temir yo'lni ko'tarish qobiliyati va uning barcha qismlari mustahkamligini oshirish ustida muntazam ishlar, ilmiy izlanishlar olib boriladi. Termik chidamlashtirishga og'ir turdagi relslar, yangi konstruksiyadagi rels biriktirgichlar, birikmasiz yo'l, temir-beton shpallar, strelkali o'tkazgichlarning yangi konstruksiyalar va boshqalar qo'llaniladi. Temir yo'l ostki va ustki qismlardan tashkil topgan bo'lib, yo'lning ostki qismi yer palatnosi va sun'iy inshootlardan iborat bo'ladi. Yo'lning ustki qismi ballast qatlami, shpal, relslar, biriktirgichlar, strelkali o'tkazgichlar, ko'prik va o'tkazgich shpallar jamlanmasidan tashkil topadi. Temir yo'llarda poyezdlar harakati tortuvchi harakat tarkibi yordamida amalga oshiriladi. Ular lokomotivlar va motor vagonli harakat tarkibidan iborat bo'lib, keyingisi motorli va tirkama vagonlardan tuziladi. Elektrli harakatlanuvchi tarkib elektrovoz va motorli vagonlardan iborat. Teplovozlar xizmat turiga qarab yuk tashiydigan, yo'lovchi tashiydigan va manyovr turlariga bo'linadi. Lokomotiv xo'jaligi temir yo'llarda tashish ishlarini tortish vositalari bilan ta'minlash va ularni texnik talablari bo'yicha saqlash ishlarini olib boradi. Vagon xo'jaligining asosiy vazifasi esa vagonlarni saqlash, ularni yuk va yo'lovchilar tashishga tayyorlash hamda yo'lda harakat xavfsizligini ta'minlashdan iboratdir.
Temir yo'l transportida axborot uzatish uchun radio aloqa simli, radio releli va sputnikli aloqa tizimlari qo'llaniladi. Asosiy aloqa vositalari sifatida kabel va havo liniyali simli aloqalardan foydalaniladi. Texnikaviy foydalanish qoidalariga ko'ra, temir yo'llarda elektr ta'minoti uskunalari quyidagilarni ta'minlashi kerak. Belgilangan massa, tezlik va oraliq interval bilan talabiy miqdorlarga poyezdlar harakatining betinimligi va xavfsizligi, SMB qurilmalari, aloqa va hisoblash texnikalarini birinchi toifali iste'molchisi sifatida ishonchli ta'minoti, barcha temir yo'l transport iste'molchilarini ishonchli ta'minlash. Temir yo'llarda signallash, harakat xavfsizligini ta'minlash hamda poyezdlar harakati va manevr ishlarini aniq bajarish uchun qo'llaniladi. Albatta, temir yo'lning asosiy vazifasi bu, demak, yo'lovchilarga xizmat ko'rsatish va shu bilan birga yuk jo'natuvchilarga va yuk tashuvchilarga xizmat ko'rsatishdir. Ushbu jarayonda qatnashadigan va umuman ushbu jarayonni tashkil qilish uchun temir yo'lda, ya'ni temir yo'l transportida bir qancha, demak, korxonalar va demak zaruriy inshootlar demak xizmat ko'rsatadi. Bulardan demak quyidagilar: yuk stantsiyalari, yo'lovchi stantsiyalari, saralash stantsiyalari, uchastka stantsiyalari, oraliq stantsiyalari va uzel stantsiyalari. Ushbu stantsiyalarning har birining o'zining vazifasiga ko'ra yo'l tarmoqlanishi bo'lishi mumkin. Qo'shimcha, demak, qandaydir qurilmalar, jihozlar va boshqa kerakli, demak, vositalarga ega bo'lishi mumkin. Hurmatli tinglovchi, ushbu ma'ruza mavzusi bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlarni taklif etilgan adabiyotlardan olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.